Haydovchilar, Xudo xohlasa, yana Koshshopirdagina shu o'zlarimizni Satyamdagi filialdan aksiyalar ketib turibdi. Bizada shu bir donasi 150 000 so'm, 200 000 so'm. Hammada shu vaziyatdan 250, 300, 400, 500 ming so'm deb o'tirgan yerlar ham bor. Zakaz bo'lsa 80 ming so'm kvadrati, 130 ming so'm kvadrati. Zo'r zo'r vajlarimiz. Aksiyalardan unumli foydalanib deymizda. Zo'r bo'lib, baholar arzonlab, odam muhtoj ish qilib. O'zlariga qadam расцветка lar topiladi. Vaj ko'p. Buni yangi turdagi жалюзи lar ham bor. Meni ikki qatli жалюзи lar ham aksiya tushgan.